devan aşık işkım sebe kamçı ursem tülparım ye humar yaman didar iste yetsem diye dildarım ye yet almaymen yol yok kaldı manası yok her işin takdir menden yülüp al diye kumuşumlu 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 yülüp al diye kumuşumlu kandak kılıp rad etemen kumuşumlu sevişimli kumuşumlu ye kumuşumlu yülüp al diye kumuşumlu kandak kılıp rad etemen kumuşumlu sevişimli Ocağına selam aleyküm. Aleyküm selam kızım. Yaşı mısın? Akeyden haber var mı? Yok ocağın. Bugün akem bile görüşmedik. Akeyin ozı tınç yürgen mükün. Negedir koyulam gaş. Keçemeyge nimadırlanı şamaklı gendi boludu. Nimadıdıl ayı. Otabeyini esini kırgızıp koyaman. Bu yağıge toyunu kılışke macbur kılaman dedi. Şunu oylap bez otu bol yapman kızım. Ocağın akem gey tutum. Ortakçı hareket kımayın tutum. Men ham shundan qo'rqyapman da bolam. Akanga qo'ng'iroq qilib tusha olmayapman. Yaxshi ojon, xavotir olmay, u bu joyda bo'lsa kerak. Yo'q, u kitobni bunday odati yo'q edi. Nimadir boshlagani aniq qizim. Akangni qayerdan bo'lsa ham topgin. Xo'p, oyi, siz xavotir olmay. Men akanga telefon qilib ko'raman. Xo'p, qizim, kutaman. Xo'p, yaxshi. Nima qilib yuribsiz? Yana nimalarni boshladingiz aka? Alo, Chingiz? Eshitaman, pochcha. Go'zal sen bilanmidi bugun? Ha, men bilan edi, pochcha. Keyin uyga tashlab ketdim. Tinchlikmi? Ha. Lekin Go'zal bugun uyga kelmagandi. Telefonni ham ko'tarmayapti. Yo'q-e, bo'lishi mumkin emas. Lekin aniq uyga tashlab ketdim. Ha, bo'pti. Balki birorta dugonasini uyiga ketgandir. Bo'pti, mayli. Lanati. Nima gap? Chingiz uni uyga tashlab ketgan ekan, oyi. O'rtoqlarga ham qo'ng'iroq qildim, hech kim bilmayapti. Ona menimcha militsiyaga xabar berish kerak. O'g'lim, ertangdan to'y bo'ladigan qizni qana qilib qidiruvga beramiz, ha? Ham mahalla qo'y odamlar nima deydi? Onasi nemsin, odamlar bilan nima ishimiz bor, oyi? Meni singlim yo'q, oyi, tushunyapsizmi? Men bu yoqda jim o'tira olmayman-ku. Hozir shoshmay tur. Shoshmay tur bolam, ozgina kutaylik. Qiz bola narsaning nomiga yomon bo'ladi. Nima gap? Tinchlikmi? Nima bo'lyapti? Go'zal yo'q. Hech qayerdan topolmayapmiz. Nega yo'q bo'ladi? Ha, bu dugona puganasiniki ketgandir. Hammasiga telefon qildim. Hech qayerda yo'q. Bo'ldi, oyi, o'zingiz bosing. Topiladi, men go'zalni o'zim topib kelaman. Dada, tinchlikmi? Nimaga hali ham uxlamadingiz? Uyda shuncha muammo bo'lsa, ko'zimga uyqu keladimi? Sen nega uxlamayapsan? Ko'chadan kelyapman, ishim bor edi. Ishqilib, qochish fikridan voz kechdim. Ya hali ham payt poylayapsan. Qo'ysangiz-chi, dada. Otabeyni singlisi bilan uchrashib, vaqting borida orani ochiq qilib ol. Baribir to'y bo'lmaydi. Dada, shu masalada siz bilan gaplashmoqchi edim o'zi. Sen bilan bu masalada gaplashadigan gap qolmagan. Hammasi aniq. Opangni xor qilgan o'sha nomardni singlisiga ikki dunyoda uylanmaysan. Dada, opam bilan pochchamni munosabatlariga go'zalni umuman aloqasi yo'q. Bu masalani
sen bilan ortiq muhokama qilishni istamayman. Tushundingmi? Undan ko'ra kirib, ammangdan hol ahvol so'ra. Ammamga nima bo'ldi? Kamola joniga qasd qildi. Sal qolsa qiz bechora o'lardi. Nega joniga qasd qiladi, xabaringiz bormi? Bilmayman. Hozir uxlayapti. Shuga kelsa, keyin bilamiz nima bo'lgani. Nega qayib qolding? Bor, hammangni yoniga kir. Hol ahvol so'ra, bechora siqilib o'tirgandir. Dada, men nima deyman ammamga? Ertaga xabar olarman. Nima bo'ldi oyi? Tog'im ishondilami? Tog'ing-ku ishondi. Asosiysi endi boshlanadi. Siz hali aytmadingizmi oyi? Yo'q, albatta. Tog'ing sendan sababini so'ragandi. Hammasini ochiq-oydin o'zing aytasan. Men senga bir-ikkita tarsak tushiraman. Keyin uyog'ini tomosha qilaver. Qaytgancha o'zim o'zim o'ldiraman degin. O'shanda tog'ing seni Chingizga olib berishga rozi bo'ladi. Hali shunday qilamanki, tog'imga boshqa chora qoldirmayman. Ana, barakalla. Hozir ayni payti. Tog'ini hozir uladan qo'yni qolgan. Allaqachon Fotxan buzaman deb turibdi. Uni ustiga sen o'zingni o'zing o'ldiraman deb turishing. Bu haqiqiy fojia. Chingiz bu ishlarimizga nimadirkin? Qizim, Chingizni o'ylab nima qilasan? Bu yog'iga sen o'zingni o'yla, tamam. To'ydan keyin Chingizni o'zingni yo'lingga solib olasan. Oyi, baribir Chingiz meni yaxshi ko'rmaydi. O'sha go'zalni yaxshi ko'radi. Menga uylangani bilan bir kun baribir tashab ketadi. Bas qil. Bunaqa gaplarni. Tog'ing tirik ekan. U sen bilan ikki dunyoda ajrashmaydi. Meni aytdi deysan. Hozir eng asosiysi vaziyatni tog'ingga tushuntirish. Tog'ing bizdan umuman shubhalanmasligi kerak. Tog'imni menga qo'yib bering oyi. Lekin Chingiz yana qochib ketsa men nima qilaman? Bu nima degani? Hech qayerga qochib ketmaydi. Mabodo qotsa, sen ham izidan borasan. Tog'ing kelgunlargacha tayyorlanib tur. Shundaymi? Xo'p oyi. Xo'p, mayli. Men tog'ingni chaqiray. Xushiga kelgandan keyin menga xabar ber degandilar. Meni birinchi marta ko'rib turganday hayron bo'lyapsan. Aka, qayerda yuribsiz? Ishlarim bilan yuribman. Aka, oyim sizdan xavotirlanib rosa siqildilar. Telefoningiz ham o'chiq. Ishqilib tinch yuribmidingiz? Tinch yuribman. Seni ishing bo'lmas. Aka, ishqilib Otabek bilan biror mojaroni boshlamadingizmi? Nima ham qilardim. Yaqinda to'ying. Shuni taraddudida yuribman. Nimaga buncha ishonch bilan gapiryapsiz? Bunga asosim bor. Ko'nglim sezib turibdi. Tez orada sen to'ying bo'ladi. Nega buna qarayapsan? Akajon, meni kechiring. Men sabab boshingizda shuncha tashvish. Shuncha muammo. Hammasiga meni soddaligim, ahmoqligim sabab. Agar men bo'lmaganimda siz bunaqa holatda yurmasdingiz.
Charos bilan qachon baxtli hayot kechirardingiz? Agar kechira olsangiz meni kechiring. Bo'ldi. Hadi bunaqa gaplan gapiravermagin. Seni to'ying bo'lsa, dadam, men, onam hammamiz ancha xotirjam bo'lamiz. To'yman bo'lar. Lekin baribir avvalgidek bo'lmaydi. Dadam avvalgi mehrini, muhabbatini qaytara olmayman. Bo'ldi. Hadi o'zingni qiynavermagin. Aslida mana shu ishlarni hammasini dadam uchun qilyapman. Mayli. Dadamni ko'ngli ko'tarilsa bo'lgani. Senga hech narsa kerak emasmi? Yo'q. Agar oyim qo'ng'iroq qilsalar. Akamni ko'rmadim degin, xo'pmi? O'zingiz telefon qilmaysizmi? Yo'q. Bir muddat gaplashmay turganim yaxshi. Yaxshi. Mayli. Men ketdim. Ha? Mazza qilib turibsanmi? Qizim. Sen sabab bir o'limdan qoldi. Sen esa bemalol. Turishingni qara. Rahmat senga. Ammajon. Nima qilishim kerak edi? Qizingizni oyog'iga o'zimmi tashlab, yalinib yolvoraymi? Yoki tirik qolganiga qayta-qayta shukrona keltiraymi? Hech bo'lmasa ko'ngil so'rasang bo'lardi. So'ragim kelmayapti. Kamolani ko'ngli bilan ishim yo'q. Yo'q. Umuman siz bilan ham gaplashgim kelmayapti. Hali bu gaplaringga afsus qilasan, jiyan. Men seni anmayman. Men bilan to'g'ri gaplash. Ammam bo'lganingizda bunaqa ishlarga aralashib yurmasdingiz. Xabasiga o'zing sababchisan. Men seni ogohlantirgandim. Lekin gapimga kirmading. Mayli tayyor tur. Bir pasdan so'ng akam hammasini biladi. O'shanda ko'ramiz ahvolingni. Ey, nima qilsiz qilavering, amma menga endi farqi yo'q. Nahotki bu gaplarni aytyapsan-u? Lekin ko'zlaring buni inkor etyapti. Aslida sen qo'rqyapsan. Qo'rqoq. Haqiqat oshkor bo'lishidan qo'rqyapsan. Yana bir bor dadangni yonida yer bilan bitta bo'lishdan qo'rqyapsan. Amma, qo'ysangiz-chi bunaqa gaplarni. Men hech narsadan qo'rqmayman. Unda qilgan ishing uchun javob ber. Qachongacha qochib yurmoqchisan? Kamolani shu darajaga borishiga aslida siz sababchisiz. Boylik sizni ko'zingizni qo'rqibdi. Endi nima desang o'ylayver. Menga qizimni baxti kerak. Siz o'ylagan baxtni men Kamolaga bera olmayman. Ammo nimaga tushunmaysiz shuni? Unda nega uni umrini barbod qilding? Nega? Endi meni ikki quloqing bilan yaxshilab eshitib ol. Bugunoq akamga hammasi aytiladi. Tushundingmi? Va sen tinchgina meni qizimga uylanasan. Gap tamom, jiyan. Meni boshqa gaplarni aytishga majbur qilma. Seni Kamolani xonasida kutamiz. Hali ham kech emas. O'ylab ko'r. Bilganingizni qiling. Eshitaman. Menga qaysi yuz bilan telefon qilyapsan, uyatsiz? Kumush, qo'ysang-chi bunaqa gaplarni. Sendan ko'ngil so'rab telefon qilgan odamga ham shunaqa deysanmi?
qachon sen kiradi sen qizni? Agar ozgina vijdoning, ozgina aqling bo'lganida hozir menga qo'ng'iroq qilmasding. Kumush, ikkimiz ham bilamiz-ku. Bolang yo'lishida men aloqam yo'qligini. Sen shunchaki qilmishingga yarasha jazoingni olding. Buni uchun ha deb meni ayblashing ham to'g'ri kumush. Sen o'zingni shunaqa ishontiraver. Hammasiga sen sababchisan. Bolamni o'ldirganingga javobini berasan. Bu dunyoda bo'lmasa narigi dunyoda javobini berasan. Xo'sh, endi meni tushunyapsanmi? Farzandog'i qanchalik og'ir ekanligini his qilyapsanmi? Men sendan 100 barobar ortiq qiynalganman. Sen sababli men ham farzandimdan ayrilganman. Seni bolang o'zini ajali bilan o'lgan. Buni senga aytaverib charchadim. Meni bolam ajali bilan emas. Uni senlar o'ldirdilaring. Sen telbasan Zaynab. Telbaligim uchun boshingga shunday kunlarni solyapmanki kumush. Bilasanmi, rostini aytsam, bolangni o'lganini eshitib xursand bo'ldim. Undan keyin yana bir yangilikni eshitib, boshim qanchalar ko'kka yetganini tasavvur ham qila olmaysan. Nimani aytyapsan? O'zingdan sponi yoqib, nima qilmoqchisan bilmayman-u, lekin otabek akamni aldab yurganingni bilaman. Sen hammani aldab yuribsan. Bolali bo'la olmasligingni bila turib ham otabek akam yonidan ketmayapsan. Sen sabab otabek akam endi bir umr farzandsiz o'tishini o'ylayapsanmi? Tilingni tiy. Bunaqa gaplarni qayerdan olding? Kumush, sen meni haliyam yaxshi bilmas ekansan. Xafa bo'layapman. O'chir ovozingni. Shu gaplarni aytish uchun qo'ng'iroq qildingmi? Sen bilan gaplashsam kayfiyatim ko'tariladimi degandim. Sen o'zingni kayfiyating yo'q ekan-ku. Agar o'lgan bolangni deb bo'lsa, hech o'ylama. Sen unga baribir onalik qila olmasding. Bolam haqida sen umuman gapirma. Seni bunga haqing yo'q. Bo'ldi, bo'ldi. Qizishma kundoshim. Yana uydagilaring eshitib qolishmasin. Menga qaytib qo'ng'iroq qilma. Endi hayotimizdan ket, yo'qol. Bizni tinch qo'y. Mayli. Mayli, tinch qo'yaman. Lekin ering meni tinch qo'yarmikan? Shuni o'ylayapman. Sen o'zingni men bilan tenglashtiryapsanmi? Seni Otabek akam nega tinch qo'ymasinlar? O'zi Otabek akam shundoq ham sendan bezor bo'lsalar. Ha. Shu gaplari aniqmi? Haddingdan oshma Zaynab. Sen o'zingni kim deb o'ylayapsan? Yashirmay navozchiligingni. Nima qilsang qil. Nima desang de. Lekin bilib qo'y. Sen aslo men bo'la olmaysan. Men kumushman. Sen esa Zaynab. Sen aslo men bo'la olmaysan. Otabek akam meni sevsalar, xuddi hozirgidek bir chekkada qolib ketasan. Ko'ramiz. Shu gaplaring esingda tursin. Aslida seni shu holating bechoradan ham battar. Ayol bo'la turib, eringa farzand tug'ib bera olmasang, sen u odamga nimaga keraksan? Otabek akam mendan ajrashmaydilar, shuni bilib qo'y. Bilasanmi? U senga achinganidan sen bilan birga hozir. Har qalay meni yonimda. Lekin seni yoningda kim bor? A? Hech kim yo'q. Hech kim. Sen butun umr shunaqa yolg'iz o'tasan. Chunki sen shunday hayotga loyiqsan. Menga qara. Bunaqa gaplarni menga aytganingdan ko'ra, sen o'zingni o'yla kumush. Endi tan ol. Sen tamomsan. Sen bir umr farzandli bo'lar. Istaganingcha gapir. Sen umringni so'ngigacha mana shunday o'tasan. Peshoningga shular yozilgan.
senga hali ko'rsatib qo'yaman megachin. Bizim mumkinmi? Keling oyi. Hali uxlamadingizmi? Yo. Uyqum kelmayapti. Nimaga asabiysiz, kelin? Ano ilon bizni qachon tinch qo'yadi, oyi? Jonimga tegib ketdi. Zaynabmi? Nima dedi sizga? Bu mag'ir gaplari bilan asabimni buzishga harakat qildi. Qizim, siz bu gaplarga ishonib o'zingizni qiynamang. Kelasi safar qo'ng'iroq qilsa, ko'tarmang. Mayli, lekin e'tibor bermaslikni iloji yo'qda, oyi. Oyi, nega uxlamadingiz? Tinchlikmi? Tinchlik emas, qizim. Go'zal yo'q. Uyga haligacha kelgani yo'q. Bunaqa aytmasdan ketmasdilar-yu. Biz ham shunga hayronmiz. Otabek akam xabarlari bormi? Xabari bor. Go'zalni qidirib ko'chaga chiqib ketgan. Oyi, xavotir olmang. Otabek akam topadilar. Balki bironta dugonasinikida qolgandir. Men go'zalni yaxshi bilaman. Balki aychislardan chiqib qolgandir. Shunaqa odatlari bor-ku. Ey xudo, eson omon qizim topilsa bo'ldi. Qayerda bo'lsa ham sog' omon bo'lsa bo'ldi. Kamola qizim, qalay, tuzimisan? Qizim, yaxshimisan? Abu nimasi? Nega bunday qilding? Bizni qo'rqitib yubording. Nega meni qutqardingiz, oyi? Meni bu dunyoda yashagim kelmayapti. Kamola. Ayt qizim. Nega joningga qasd qilding? Menga hammasini aytaver. Yashirma. Nima seni majbur qildi bunga? Men o'zim senga yordam beraman. Ochig'ini ayt. Yo'q, to'g'ajon, ayta olmayman. Gapir! Atog'ingga ayt hammasini. Nega o'zingni o'ldirmoqchi bo'lding? Ayt. Menga aytmasang kimga aytasan, qizim? Ayt. Chingiz chiqib tursin. Chiqib tur. Gapir, qizim. Gapir. Oyjon. Chingiz meni. Nima Chingiz? Gapir, Kamola. Kechiring, tog'a. Oldingizda uyatga qoldim. Bilasizmi, kecha Chingiz ichib kelgan ekan. Men unga yordam berish uchun xonasiga olib kirdim. Xonadan chiqib ketayotgandim. Keyin u haligi shuncha qarshilik qilsam ham. Nimalar deyapsan, uyatsiz? Benomus! Meni sharmanda qilding-ku! Bo'ldi! Bo'ldi, qil! Ko'rmayapsanmi? Oyi! Meni kechiring, oyi! Bo'ldi, qil, Manzura! Qizingni qay ahvoldaligini ko'rib turibsan-ku. O'lib ketganing yaxshi undan ko'ra. Oy, sho'rim. Dada, men hammasini tushuntirib beraman.
Dadajon. Qizim. Namuncha ertalabdan xursansan? Oyim telefon qildilar. Bugun meni zaparakka olib borar ekanlar. Yana muzqaymoq ham olib berar ekanlar. Zaparkka borsang mayli. Lekin muzqaymoq yeyishingga qarshiman qizim. Oyim olib beraman dedilar-ku. Dada, iltimos, ruxsat bering. Unda men ham sizlar bilan boraman. Yo'q, siz bormaysiz. Oyim bilan men boraman. Men ham borsam nima bo'ladi? Siz borsiz, nuqul nimadirlar deb yig'laydilar. Men oyimni yig'lashini xohlamayman. Xo'p. Sen aytgancha bo'la qolsin. Sizlar bilan bormayman. Lekin muzqaymoq yeyishingga mutlaqo qarshiman. Xo'p. Dadajon, faqat ozgina yeyman bo'ldi. Xo'p deng. Mayli. Faqat ozgina. Rahmat dadajon. Endi nima qilamiz? Qizim haligacha yo'q. Siqilma onasi. O'g'ling topadi qizimizni. Shu paytgacha topilardi, o'likmi, tirikmi, hech kim bilmaydi. Kim bilsin holi nima kechayotgan ekan qizimni? Go'zal hech qayerdan topolmadim. Voy, voshurim. Voshurim qurib qoldi. Endi nima qilamiz? Endi nima qilaman? Kechadan beri singling yo'q, men bu turishda ado bo'laman. Bolam, qidiruvga bersak-chi? Oyim ko'nmayaptilar, dada. Qayerdan bo'lsa ham seningni top, Otabek. Qayerdan bo'lsa ham top singling. Bo'ldi, ajon, bo'ldi, topaman. Xotirlanmay. Kumush qayerda? Doktorga ketgan. Oye? O'tgan kuni O'ktam uyga kelganmidi? Ana mo'ylovli yigit. Ha, kelgan. Chinorsin O'ktam. O'ktamning singlinga nima aloqasi bor? Men ketdim oyi, dada. O'ktam topishim kerak. Peshona. Shunchalik ham sho'r bo'ladim oydan. Tug'masligimni Zaynab bilganini qara. Yaramas, buni qayerdan eshitibdi o'zi? Bilmayman. Qanday, qayerdan eshitganligini bilmayman. Ammo shu Otabekam yolg'on gapirganimni bilib qolsalar kechirmasliklari aniq. Sen ataylab qilmayapsan-ku. Sen eringni yo'qotib qo'ymaslik uchun shunday qilyapsan. Baribir men noto'g'ri qilyapman. Hammadan yashirib noto'g'ri qilyapman. Bo'ldi, sen siqilmagin. Bir chorasini topamiz. Bir doktorni gapi bilan hech narsa o'zgarmaydi. Yana boshqa shifokorlarga ham analiz topshirib ko'ramiz. Natijasi faqat shunday bo'ladi, bilaman. Doktor menga aytgandi. Noumid shayton dugonajon. Hamma narsa o'zingga bog'liq. Bu yog'i endi Allohdan. Qo'rqayapman. Juda yomon qo'rqayapman. Otabek aka bilib qolsalar mendan voz kechadilar deb qo'rqayapman. Ering bunchalikka bormaydi. Seni qanchalar sevishini bilasan-ku. Ikki dunyoda ham sendan voz kechmaydi. Otabek akam-ku mayli. Ular meni sevadilar. Lekin qaynonamchi. Ular meni bir daqiqa ham uyda olib o'tirmaydilar. Hamma ona ham bolasini o'ylaydi, Kumush. Buni to'g'ri tushun. Uydan ket desalar ketayman. Yo'q, men unaqa demoqchi emasman. Kel,
Yaxşısı dadanga aytamız. Ular senga yordam beradilar. Yo'q. Hozir dadamga bu gaplarni aytib bo'lmaydi. Bilasan-ku, dadam Otabek ekan bilan yashashimga qarshilar. Voy, sen. Tasodifni qaray-a, kundoshim. Seni bu yerda ko'raman deb o'ylamagandim. Oshga tushgan pashaga o'xshab, hamma joyda sen hozirsan-ku. Ajablanmayman. Nima bo'ldi? Kechagi gaplarim alam qilib ketdimi? Ertalabdan dugonangni chaqirib, yig'isig'ini boshlabsan-da. Gaplarim senga bunchalik ta'sir qiladi deb o'ylamagandim. Hozir senimi? Mana shu yerda hamma oldida basharingni buzib qo'yardim-u. Ko'rib qo'yishsin, birovni erga osilish qanaqaligini. Kumush. O zamonlar o'tib ketdi. Endi sen menga hech narsa qila olmaysan. Bunga kuching ham yetmaydi. Menga qara, Kumush, o'zingni tiy. Nima qilyapsan? Xolos. Shoshmay tur. Hali senga ko'rsatib qo'yaman. Bu ishing uchun afsuslanasan. Yaxshilikcha yo'qol bu yerdan. Zaynab, bu yerdan ket. Mayli oydim, sen aytganing uchun ketaman. Sen har holda mana bundan aqlliroqsan. O'chir ovozingni. Ko'zimga ko'rinma, yo'qol. Xayr, kundoshim. Bo'ldi Kumush, asabiylashma. O'tir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke o'g'lim? Ke bolam. Yaxshimisan o'g'lim? Yaxshiman dada. Bolam? Esanoman yuribsanmi? Ha. Nega qo'ng'iroqlarimga javob bermayapsan? Ishlar bilan yurgandim. Dadam bilan yolg'iz gaplashib olay, oyi. Men ham seni onangman. Shu yerda o'tirishga haqqim bordir. Bor, bor ishlarini qilib tur. Marjona qizim. Assalomu alaykum, eshitaman oyi. Kecha akang bilan gaplashganmiding? Senga hech narsa demadimi? Akam menga hech narsa demadilar, tinchlikmi? Mayli, keyin gaplashamiz qizim. Hozir. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marjona, akang qayerda? Akam qishloqqa ketganlar, nima gap, tinchlikmi? Marjona, menga rostini ayt. Seni akang nima ish qilib yurgandan xabaring bormi, yo'qmi? Gaplaringizga tushunmayapman, nima deyapsiz? Men kechadan buyon singlim yo'q. Men hech qayerdan qidirib topolmayapman uni. Mabodo bu narsada seni akangning qo'li yo'qmi? Yo'q, bu ishlarga akam aloqasi yo'q. Men ularni yaxshi bilaman. Akam boshqalarga yomonlikni ravo ko'rmaydilar. Lekin menga singlim orqali qilyapti. Hali buni javobini beradi. Ayjon. Voy, qizim. Yaxshimisan, asal qizim? Yaxshi keldingmi? Ha. Qani o'tir. Nigina opang qani? Nigina opam yo'qlar. Bir o'zing keldingmi? Nigina opangni olib kelmadingmi? Ular tashqarida turibdilar, kirmadilar. Sizni sog'inib ketdim, oyijon. Men ham seni rosa sog'indim, asal qizim. Voy, sochlaring buncha chiroyli. Nigina opam qildilar. Ha,
Negin opanga rahmat aytib qo'ydingmi? Yo'q. Rahmat aytgin, xo'p qizim. Xo'p. Xo'p qizim. Nima yeymiz? Muzqaymoq yeymizmi? Menga muzqaymoq mumkin emas. Dadam aytdilar. Lekin ozgina yesam bo'ladi. Muxlisa qizim. Muzqaymoqdan boshqa yana nima yeysan? Tanlachi. Buna. Bo'ldi mi? Bucha. Bundan ham. Xo'p. Kechirasiz. Bizga qarab boring. Labi. Bizga mana bundan olib kelasiz. Aha. Keyin mana bundan. Bundan ham. Ha, yana bir gap. Meni nomimdan ana vayolga ichimlik olib borasiz. O'zimga yozib qo'y. Xo'p bo'ladi. Tezlashtiring. Xo'p. Qani qizim? Marhamat. Ana stolda o'tirgan opadan sizlarga sovg'a ekan. Rahmat. Yoqimli ishtaha. Haddingdan oshma Zaynab. Sen o'zingni kim deb o'ylayapsan? Yig'ishtirmay navoschiligingni. Seni bir mehmon qilay deb ichimlik yuborgandim. Zora ichingdagi olov sal bo'lsa ham bosilar deb. Zaynab, bunaqa maynavozchilikni yig'ishtir, tushundingmi? Mayli, xafa qilgan bo'lsam uzr, kundoshim. Shunchaki ozgina seni xursand qilmoqchi bo'ldim. Kumush ketdik, yur bu yerdan. Hay. Qani qizim? O'zingda nima gaplar? O'qishga boryapsan? Ha. Aka. Endi nima qilamiz? Nima qilamiz? Qizimni taqdiri nima bo'ladi? Siz qanday qarorga keldingiz? Ochiqroq gapir. Mana Chingiz o'zi ham keldi. Gap bunday aka. Chingiz qizimga o'ylanadi. Gap bunday manzuri. Sen meni singlimsan. Seni hurmat qilaman. Ammo Chingiz seni qizingga uylanmaydi. Men o'g'limga benomiz qizni olib bera olmayman. Bu erkak nafsini boshqara olmabdi. Tushunarli. Ammo qizing qarshilik qilsa bo'lardi. Dod-voy solsa bo'lardi. Yordamga chaqirsa bo'lardi. Qisqasi qizingni oldi. Uyingga jo'na. Aka, bu nima deganingiz? Nima, ikki o'rtada meni qizim baxtsiz bo'lib qolaveradimi? Qizing shunga loyiq ish qilgan. Men buni shunday qoldirmayman, aka. Siz biz uchun nohaqlik qilyapsiz. Gapni ko'paytirma. Qo'lingdan hech narsa kelmaydi. Yaxshisi uyingga jo'na. Qolganini keyin gaplashamiz. Xo'sh. Ammo endi nima ham deymiz? Dadam shuni xohlayaptilar. Endi ularga hech kim qarshilik qila olmaydi. Menimcha ham uyga ketganingiz ma'qul. Ya!
Toshkent bir yon armonlarga uchoq bo'ldi bolam deb Marg'ilon bir yon hasratim bir uchoq bo'ldi didorini ko'rsam yetar tashlab barcha yumushimni taqdir menga bir zum qaytaray kumushimni kumushimni yetolmayman yo'l yo'qoldi ma'nosi yo'q har ishim taqdir mendan yulib oldi ya kumushimni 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 kumushimni